Assalomu alaykum, obunachilar. Yana biza sizlarga bir Navoiysimizni to'liq videosini qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, oxirigacha ko'rsangizlar, Navoiysimizni nechuk bo'lib bitgani qo'ldan kelgancha ko'rsatib, qo'ldan kelgancha montaj etib ko'rsatib beramiz. Sizlardan bir iltimos, qo'ldan kelgancha поддержка etib, layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, azizlar. Yana bolalar ishlab turibdi, xudo xohlasa bitganlarini ham shu hammasini montaj etib qo'yib beramiz, xudo. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, biza o'zimizni mehnatlarimizni, ishlagan ishlarimizni qo'yib boramiz. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, shu biza qilgan yangiliklarni ko'rib boraverasizlar. Shu obuna bo'lib qo'ysangizlar, qo'yib boramiz hammasini. Bu Navoiysimizni Bog'otni sentrina qo'yib berdik. Xorazm viloyati Bog'ot tumanida. Og'amiz ko'p oldi, niyat etib yurgan ekan, shunday Navoiy qurdiraman. Kim shunday Navoiylar niyat etib yurgan bo'lsa, Xudoyim o'zi niyatini yetirsin. Mana og'amni niyati amalga oshdi. Hammamizni yetirsin, shunday uylarni etib, Navoiylarni qo'yib, chiroyli etib qo'yishni Xudoyim o'zi yetirsin. Buni izini bitgandan qo'yib boraman. Assalomu alaykum, bizani aziz obunachilarimiz. Sizlar sog'liqlaringiz yaxshimi? Hammangga hayit bayramlaringiz bilan. Yana avvaldan qo'yib ketgan Navoiylarimizni bitgan holatlarini qo'yib ketadi deb sizlarga ilindik. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, bizani qo'llab-quvvatlang. Qo'llab-quvvatlasangizlar, bundan zo'r Navoiy ayna eshiklarni qo'yib, hammasini ideal holatlarida qo'yib boramiz. Qo'ldan kelgancha mehnatlarimizni bir qator qo'yib boramiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xohlasa, bundan ham zo'r Navoiy darvoza, eshik, oyna hammasini qo'yib boramiz. Azizlar, sizlardan iltimos, shu 3000, 4000 odam ko'rib turibdidan 5 dona layk, 6 dona layk bo'lib turibdi. Qo'ldan kelgancha layk bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz.